Sizlar bilan men va mana O'zbekiston biza Herobrine bilan Dragonga qarshimiz. Sizlarda hech nima yo'q. Ey, endi chiqib yangi zona ochish kerak. Ey, Nima mana- edi? Emas. Chiqib yangi zona ochish kerak qaytadan. Yo'q endi. Yo'q deyapman. Jahon bo'lmasam bilan video olmayman. Dragon bola. To'g'ri, jaqiri. Короче, man o'laman. Qaytadan olib kelsanmi o'zan narsani? Qanday? Mana bu tishlayapti Ender Dragon. Mana tishlab o'ldiryapti etak orqamdagi. Biz qiynalamiz deyaptiki. U qiynalasizlar deyapti. Biz bilan u bilan o'ynamaymiz. Kim bilan? Herobrine bilan-da, shuning uchun bilan. Uryapti mana Herobrine. Narsalarni qaytarchi. Mana Herobrine uryapti mana. Narsalarni qaytar Jahon. Ey, Dragon bola. Voy, Narsalarni qaytar, bir baliq qilgani. Qanaqa qaytarasing? Bor, qana bir bor qaytar. Bilmayman. Ay, o'zi tashladi, ana bu yoqqa tashla, ana bu yoqqa tashla. Keyin keladi o'zi. Minecraftga Herobrine'dan bor dedi. Herobrine yo'qmi o'zichalik? Bor. Men orqamdan kuzatib yuribdi-da. O'zi men qaraganimda qochib ketyapti bu. Tinti tashlayapti. Tinti qochib. Hozir topaman men. Men qaytdim. 1:12 bola. Baxtga O'zbekiston keng vaqtda. Yo'q. Xavfsiz joyga o'tirishni xohlaysizmi? Yo, tishlab qolyapti-da. Mana ham qildi. Lekin men tirik qoldim. Yo'qmabdi-da menga. Даже Herobrine'dan yuribdi biza bilan. Kim bu? Orqamda Herobrine turibdi inqilab. Yo'q. Yo'q, Herobrine urib ketdi meni. Urib ketdi meni, qaramayapman. Urib ketdi meni. Urganda. Urganda. Tushib ketdi yarim narsa. Aytdimki, orqamda urib ketdi. Keyin siz kelganingizdan keyin u qochib ketdi. Yana uryapti. Tun tutachadi. Yo'q bo'ldi endi narsamiz. Qayting. Umuman yutolmayapmiz. Eng qizig'i bolalar. Qiziq ham qolmayapti, chunki bizga ham Herobrine umuman narsa ham yo'q urushga. Bizlar hech nimamiz qolmadi hisobi. Herobrine lekin bizlarga yaxshilik qildi. Tek hozir tinch portagan joyda ham o'limga kirmaydi. Hech nima yo'qmi? Yo'qmi bu yerni? Kelma. Ha. O'ldirib bo'lmayapti buni. Jonini yomon qo'rg'ilabdi. Bitta uradi, jonini yarim qolib. Men qaramayapman ata. Ha, burib ketadi. Voy. Urib bo'lmaydi. Qoch. U bizdan dunyoga o'tolmayapti, chunki ana o'lmagan-ku. O'zimizdan, chunki o'lmagan u. Ana o'lmaganda Ender Dragon. Shunisi yaxshi-da bizlarga. Men taxta ishlayman demoqchi. Nima bor endi bu yerda? Qochib yurish kerak ekan hozir. O'ldira olmaydi ekan. Orqamda uxlab yuribdi mana. Kimni? Mani. Mani ham. Ana Ender Dragon. O'ldirdimi? Ender Dragon o'ldirib ketdi. Mejasamiz qolmadi bu Eng qizig'i man. Da. Dragonni ham joni to'lgan. Biz sindira olmadik, masalan. Voy, o'ldirib ketdi mani. Kim? Ender Dragon. Men taxta ishlayman hech qilib. Hech nimamizda yo'q-da. Endi biza plyus Herobrine'dan yuribdi biza bilan. Biza plyus bo'ldik. Bekor qildik siz, bekor qildik. Shuni o'ldiraylik edi, keyin chaqirardik. Bosilib qoldi, nima qilay? Herobrine, Eklimayor. Zahar. Daraxt ishlash. Ne, men chiqaman. Nimaga yo'q, bo'ldi. Videoni tugatishim kerak shekilli. Yana video chiqishini xohlasangiz, Herobrine bilan, Herobrine bizlar bilan, bizlarga qarshi bo'lyapti. Qayting, iltimos. Bizlar video olardik. Boshidan oching. Uni gapiryaptilar. Shu joyda tugataganda. O'zman agar Herobrine bo'lib ketsa, sen bilan Herobrine'ni 5-qismi keyin chiqadi. Yana shu necha kun like ko'paysa, Herobrine kommentga yozsalar, Herobrine'ni 5-qismi shu vaqtga chiqadi keyin. Yo'q. Menda meni qaytarish uchun sizlar like bosinglar. Hayır. Yo'q, teskari. Hammaga hayır.